yana bir narsa birodarlar e, masalan ayollarni haqlari haqida musulmonlar har doim islom ta'limotlarida hafsos bo'lishgan ayol e, ona bo'lsa oyog'i ostida jannat ayol turmush o'rtoq bo'lsa dinimizni yarmini to'ldiradigan ayol qiz bo'lsa jannat uchun kiradigan eshik ayol opa bo'lsa jannatga yo'l ayol singil bo'lsa jannatga yo'l ayol to'g'risida islomning ta'limotlari o'ta xassos o'ta muqaddas tushunchalar bilan himoyalangan man bu e, qiziqchilik san'ati kisvasi ostida qiziqchilik san'ati bilan shug'ullanyapmiz degan maska ortida ummatning eng muqaddas tushunchalarini oyoq osti qilayotgan ukalarimizga ten tengdoshlarimizga musulmon shaxs sifatida murojaat qilmoqchiman ular ayolni oyoq osti qilib tashlashyapti man bir qisqaroq bir narsa ko'rib qoldim hozir kamma karantinda o'tirgani uchun televizorda ko'rsatishyapti so'z ustalarimiz degan davoda chiqqan ba'zi ukalarimiz chiqib olib ayolni oyoq osti qilishyapti zino haqida gapirib ayol foydalanib tashlab ketiladigan bir mato sifatida gapirib xalqni kuldirishyapti buni axloqiy ma'noda o'ta og'ir jinoyat ekanligidan tashqari oxiratda javobini berib bu bo'lmaydi buni ogohlantirib qo'yish vazifamiz kim amal qiladi kim amal qilmaydi vaziyat maqsad hujjatni qoyim qilish siz o'sha sahnaga chiqib toqqa ketdik toqqa qizlar e, keldi qizlar bilan undoq qildik mundoq qildik degan gaplarni onangiz to'g'risida ham kimladir aytishligiga rozimisiz ochiq oydin fahsh gaplarni qizlar turibdi sahnada qizlarni olib chiqib olishgan gapirib o'tirishibdi bu bizni o'zbek mentalitetimizga loyiq gap emasda islomda shar'iy nuqtai nazardan islomiy axloqqa mutlaqo loyiq harom emasda lekin o'zbek erkaklariga loyiqmi shu gap sizni singlingiz sizni opangiz sizni ayolingizni shunaqa kalaka qilib sahnaga olib chiqib olib ayolni eng nozik xilqat himoya qilish kerak bo'lgan erkaklar ularni ustidan kulib foydalanib tashlab ketiladigan bir mato sifatida kulgiga qo'yish to'g'rimi to'g'rimi ey dizayn jamoasi to'g'rimi shu qilayotgan ishinglar shu yo'l bilan pul topib shu yo'l bilan oila boqayotgan bo'lsanglar voy holinglarga voy holinglarga bizni ayollarimiz singillarimiz opalarimiz onalarimiz shu millat ichida yashayapti bu qilayotgan ishinglar o'ta o'ta jirkanch ish ey dizayn jamoasi qilayotgan ishinglar o'ta jirkanch ish kimdir aytishi kerak bu gaplarni kimdir sizlarni ogohlantirish kerak san'at ekan deb bunaqa narsa qilishinglar mutlaqo noto'g'ri san'at emas bu bir oilaviy o'tirib gapinglarni eshitib bo'lmaydi u joyda kulayotgan yigitlarda qanaqa ahamiyat bor nima nimani ustidan kulishyapti o'zini singlisini o'zini onasini ustidan kulyaptimi shular o'zim yakka ko'rib turib qizarib ketyapman nima deyapti bu nima degani bu nima degani shu nima uchun bu ishni qilyapsizlar nima buni orqasidan nima bor qoninglar och qoldimi biz pul yig'ib beramiz bu ishni tashlab turib boshqa ish qilsanglar pul yig'ib beramiz mabodo och qolib ketdik desanglar biz aytamizki bo'ldi ayollarimizni nomusi haqida san o'zbeksan o'zbek millatini ichidagi erkaksan kelajak uchun kelajagimiz uchun ayollarimizni iffati nomusiga birov til uzatmasligi uchun bu ishinglarni tashlanglar nima qilyapsizlar nima bu maqsad nima pul topishmi shu xolosmi yoki mashhur bo'lishmi sizlarni mashhur qiladigan boshqa yo'llar ham bor stendap gap yo'q san'at bu to'ppa to'g'ri butun dunyoda tan olinadi to'g'ri e, ibora bilan yetkazilmaydigan haqiqatlar kulgi orqali yetkaziladi gap bo'lishi mumkin emas hojiboy tojiboyev alloh rahmat qilsin ayni shu stendapni zamonasidagi haqiqiy san'atkor edi u qiyin uni qilolmaydi ko'pchilik nimaga u bu tomonga ta, o'tasizlar nimaga bel ostiga tushib ketgansizlar kitob o'qib o'rgansanglar bo'ladi o'rganib yetqazsanglar bo'ladi buni har millatni ichida bor bunga o'xshagan ya'ni to'g'ri saviyali o'zi askiya azkiya zakiy odamlarni ishi zakovatli bo'lish kerak xalqqa uning muammolarini o'ziga juda chiroyli suratda yetkazib berish kerak kulgili tarzda gap yo'q bu bor narsa lekin nimaga faqat qizlarimiz ayollarimiz oyoq osti qilinadi askiyanglarda sizlarni askiya emas u paskiya paskiya u nimaga unaqa qilinadi buni gapirish kerak edi hozir o'rni keldi gapiryapmiz buni kesib yetqazinglar birodarlar yetqazsin tanishlar bo'lsa ko'rsatsin biz abror muxtor ali bilan bir davrda yashagan edik bizni shu e, mana shunaqangi ishlarimizdan u ham guvoh edi shu odam bizga aytmagan deb qiyomatda meni yoqamga osilmasliginglar uchun aytib qo'ydim endi yo'linglar ochiq xohlaganinglarni qilishinglar mumkin lekin bu ishinglarning oqibati yaxshilikka olib bormaydi butun boshli millatning ichidagi dayuslikka yo'l ochyapsizlar bizni millatning ayollariga til uzatyapsizlar orada bitta yarimta yumshoq gapni gapirib qo'yib uni suvob ketolmaysizlar ba'zilari aytardi nima derdi bir umr tarbiya ko'rmagan oilasida bir soat sahnada tarbiyasi buzilib qolarmidi ha bir minutda tarbiyasi buziladi bir minutda yigirma yil tarbiya qilib ko'chaga chiqarib olsangiz bir minutda tarbiyasini buzishadi shuning uchun shariat aytadiki tarbiyasini buzadigan ishlarni harom qiladi shariat injilni o'qimasin deydi har xil radikal fikrlarni o'qitishlikni okut, harom deydi biz buni to'xtamasdan gapirib yotibmiz masalan abdulloh zufari gapini eshitmasin deyapmiz nimaga eshitsa buziladi tarbiyasi besh minut eshitsa buziladi bu mantiq to'g'ri taqsim emas yigirma yillik sizga pokiza insonni berdimi unga shijoatlik bir narsani o'rgating o'rgating buni o'sha dizaynni bolalari qobiliyatli bolalar aqlli zakiy bolalar to'ppa to'g'ri nima uchun saviyani pasaytirib tashlashgan nimaga faqat shu mavzu bo'lib qolgan nimaga chunki bu oson va ko'pchilikka shu masala bilan kuldiramiz deb o'ylashadi oqibati yaxshi emas gunohni kulib qilgan jahannamga yig'lab kiradi buni salaflardan bir qancha rivoyatlari bor bu ogohlantirish sizlarga hujjat sifatida aytildi